Uf, yana o'sha karislaringni eshitib o'tiribsanmi? Joningga tegmadimi? Bitta esmataslaring. Maylimi, o'zim xohlagan narsani eshitsam, bu вообще Blackpink. Qizlar, qaranglar, men bugun Blackpink albomini sotib oldim. K-pop eshitmasding, Rayhon? E, nima deyapsan? Вообще-то mani biasim Jennie. Ha, yaxshi o'tiribsanmi? E, ne очки taqib olding? To'rt ko'zlarga o'xshab. Ha, bumi? Ha, taqib ko'ruvdim, yarashdi, oldim. Ha, o'zi odamlar ko'zi yaxshi ko'rsa ham очки taqib oladigan bo'lib qolibdi. Yarashibdi. Rahmat. Bir ikki rezinkasini almashtirishga borishim kerak yana. Rayhon, iltimos, faqat bir ikki emas. Rayhon, Rayhon, yo'q, tinchlan, Rayhon, yo'q. Videoni shunaqa orqanglardan повторять qiladigan o'rtog'inglarga yuborib qo'yinglar.